Assalomu alaykum, Fardin Uzda ashadi obunachilar. Xudo xolasa, layklarni bosib, kommentariyalar banglatib turinglar. Sizlarga bugun bozordan 200 ming, 300 ming, 500 minggacha arzon qo'yib beraman. Qo'chqorlarimiz bor, urg'och qo'ylarimiz bor, turli tumanlardan bor. Videoda oxirigacha ko'rib, layklarni bosib turinglar. Xudo xolasa, videoda olishni boshladik biz. Assalomu alaykum, Faxriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Biz bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Jahongir akamizni qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini, akalar, sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, akalar, bittada laykni bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga yakshanba, 14-iyun 2026-yil. Akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha maza qilib, bittada laykni bosib tomosha qilaverasizlar. Arzonchi Jahongir aka. Ya, Fahriddin ukam, qalaysiz? Yaxshi keldingiz. Assalomu alaykum, obunachilar. Yaxshimisizlar? Xudo xolasa, Fahriddin qo'chqorlar zo'ridan, urg'ochilarni ham вообще ideal malikalarni ham kelib qo'yganmiz. Narxlarni sensatsiya qilamiz. Qo'ylarga ko'rsating. Bozordan 200 ming, 300 ming arzon bo'ladi, aka. Ya, xudo xolasa, вообще narxini tushirib tashlaymiz bugun. Video yangisi qachon chiqar ekan deb turib chekkada kutib o'tirgan akalarimiz bor-da, mehmon akalarimiz salqinda choyxonalarda. O'shalar tez aloqaga chiqib, lokatsiyani tashlab beramiz, kirib kelishaveradi. Xudo xolasa, ishlab bitiramiz. Aka, bugunga nechta qo'yimiz bor? Nechta qo'y chiqarib beramiz? Xudo xolasa, bir 200 bosh qo'yimiz bor. Sekin sekin. Ha, videosini bir 100 ta oshiqrog'ini videosini chiqaramiz, kelishaveradi, ishlab bitiramiz. Bo'lib bo'lib, akalar, chiqarib beraveramiz. Aka, birinchi partiyamizda o'ziga nechta? 40 bosh, bir pachka hammasi, Faxriddin. 40 dona, akalar, bir pachka. Mana sizga, aka, Yemga oyoq qo'llari tayyorlardi. uzun. Yemga tayyor variantida. Qarang, bir xilda standart. Dumbalari ham, aka, tik dumba. Bellari baquvvat, oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham, akalar, sutga to'ygan variantida. Bir dona sarig'idan bor ekan, aka. Aparatlarga hamda ahamiyat bergizib qo'yingda, qo'ylar mayda chuyda qo'zi emas-da. To'g'riga Yirik, o'tgan, yirik. Yirik. 7 oylik qo'zilar. Aka, mana shuni bitta torting. Mana shuni. Torting. Mana yonida qashqani ham torting. Voy, aka, bu mana bu qo'zini qarang, janavar. Aka, necha oylik buni? Yoshi qanaqada? Mana shular 7 oylik. 7 oylik. Demak, o'zi oldi to'g'liga o'tibdi-da buni. Ha, to'g'riga o'tdi, xudo xolasa. Qo'yni yemlasa bo'laveradigan variant. Olib borishadi, boqishadi xolos. 40 Boqishadi dona. xolos. Shunday yemga tashlashaveradi, yemni ko'taraveradi, xudo xolasa. Akalar, bir pachka. Aka, qachon yetib keldi bu qo'ylarimiz? Xo'p, Faxriddin, bugun ikkinchi kun, xudo xolasa. Ikkinchi. Sinovdan o'tdi qo'ylar. O'zi qorinlarini ham ko'rib turibsiz, yemasa, ichmasa bunaqa bo'lmaydi-da. Yemni tanir ekan, yemni berib turibmiz. Aka, yemasa, ichmasa behijolat telefon qilsangiz, almashtirib berilaveradi. Unisidan muammosi yo'q. Yoshlari 6-7 oylik atrofida, bo'ylari 75 плюс минус. Qiziqqan akalarimizga bir qator aytib 70 o'tib 70 plyusga ketaveradi. 70 75 плюс минус shunaqa atrofida. Aka, 40 tasini bir joyga olamiz deydi akalarimizga nech puldan deymiz? Oyoq qo'li uzun, yungilari olib qo'yilgan, olib borishadi, Ba'zi- boqishadi. Hop, arzon kelib qoldi deb turib, o balanddan kelib olmaymiz. 4,5 edi, 44 edi, 43 edi deb. Qo'y 4 million 200 dan qo'ysa ham ko'taradi. Aha, Faxriddin, kichkina 4 qo'y million emas. 200 dan. Bo'y-basti kichkina emas, to'g'liga o'tgan, gazi uzun narsalar. 4 milliondan ham xayri sunnatiga o'tib beraman, Faxriddin. 4 million so'mdan. Ha, 4 million so'mdan xayri sunnatiga o'tib beraman. Barakasini bersin. Akalar, 4 million so'mdan kelishadigan yertilari bor. Aka, nech pul o'tib berasiz? Videoda aytasizmi? Faxriddin, Xayri videoda sunnatini. aytaylikmi? Ha, bir yondiringchi, arzon bo'ladi. 50 ming emas, 100 ming so'mdan, 39 dan olsin. 3 million 900 ming so'mdan olsin bir joyga to'la. Hozir- Faxriddin, yana bitta gap, qo'lni bering. Bugun bir bo'lsin, xalq maza qilsin. 39 ham yo'q, 38 ham, 38 yarim ham yo'q. Ey. 3 million 800 ming so'mdan barakasini bersin. 3 million 800 dan Samarqandgacha доставка si ketaveradi. 3 million 800 ming so'mdan, akalar, bittada laykni bosib telefon qiling. Mana sizga, aka, qo'zilarni puli yengil. Uzunligini Uzun qarang. Mana poshsholar, gazi uzun, gazi uzun narsani olib boqishsa borib, go'sht yo'nalishiga ham, zot yo'nalishiga ham hamma tomoniga aytaveradi, Faxriddin. Hech qachon yutqizishmaydi. Go'sht yo'nalishida yorib qo'yadi gazi uzun narsalar. 100 kilo, Ha. 150 kilo rekord Xohlasa uradigan. Rekordni uradigan qo'chqorlar, toza Hisor qo'chqorlar bu. 3 million 800 ming 3 so'm. million 800. Ey, telefon qilishsa, xayri sunnatiga yana ozgina bir narsa tashlab beradi. Barakasini. Yana o'tib beradigan yertilari bor. Lekin haqiqiy sifatlari, akalar, hamma taraflama kelishgan, oyoq kengliklari. Siz, aka, telefon qiling, ishingiz bitadi. 3 million 800 ming so'mdan tanlab olishsachi. Tanlab olishsa, holatiga qarab telefonda kelishamiz. Tanlab olib Tevasiga keldi. kelishsa ham, ha, holatiga Suyagini qarang, iriligini mana shu holatda, qo'chqorni stoykasini qarang. qarangsiz. Aka, Zotga bemalol boqishsa bo'laveradi ana shuni ham. Ichida ko'p ekan, lekin aka. Ichida zot boplari ko'p. Xudo xolasa yaxshi qo'ylar. Dastlabkamiz. Dastlabkasi Samarqandgacha yetkazib beraman. 12 ta viloyatga dastlabkamiz bor. Samarqanddan u yog'iga ozgina yelka berib yuborishsa yetkazib beraveramiz. O'zbekiston uni ham. bo'ylab ketaveradi. Xudo aka. xohlasa ketaveradi. Dastlabkasidan akalar muammosi yo'q. Siz telefon qiling aka, ishingiz bitadi. Bu endi akalar birinchi partiyalarimiz. Hurmatli obunachilar, endi akalar ikkinchi partiyalarimizga sovlig'idan so'rag'a akalarimiz bo'lsa, bemalol akalar tavsiya qilaveramiz. Oyoq qo'li uzun, suyagi yirik, badani semiz, ishqibozlari bo'lsa akalar bittada like bosib telefon qiling. Aka, soni nechi bosh endi buni? Soni 30 dona bir pachka. 30 dona bir pachka. Sovliqda ham aka garishkalardan ekan ha jonivorlarda. Xudo xolasa udorlari вообще toza hissorlarda. 30 dona, badani zo'r holatda, yungilari olib qo'yilgan akalar. Olib borasiz, maza qilib boqasiz. Bitta sarig'idan qolganlar akalar hammasi qora. Yana bitta sariq qo'chqori ham bor buni ichida, Faxriddin. Mana shularni ichida narxi bitta bo'lib ketaveradi. Xudo xolasa o'shandan zot olib boqishsa ham konkret foyda qilishaveradi. Bo'lmasa sariqni ushlaylik. Ushlagan sariqni, lekin sovliqlar zo'r ekan lekin aka. Kashtangni qarang, jonivar. Ana, qo'yib yuravering, bo'ldi, o'ta Qo'yib yirik. Bir dona Yaxshi urug'liqqa ko'rgan. O'zini qo'chqori bor ekan aka. Ha, qo'chqori bor. Qo'chqori ham ideal zo'r qo'chqorda. Aka, qanaqadan yoshlari? Yoshlari 6 oylikka beraveramiz. 6 oylik плюс-минус ga. 6 oylik плюс-минус. Lekin uzunligi ham Ha, sifat вообще удар, gazi uzun, qochishga, tug'ishga oson variantidan, Faxriddin. Dumbalari ham tik dumba ekan Ikki aka. dumba hammasi. Aka, nechta dedik? O 30 bosh, 29 tasi irg'achi, bitta mana legenda Bir qo'chqori dona ichida. Udor qo'chqori bor ekan. Aka, puli nech puldan deymiz? Narxiga keladigan bo'lsak, Faxriddin bir joyga olishsin. O sovliq hozir pul bo'lib qoldi ham yo'qda. Unaqa qilib yengil keldi, yengil chiqaramiz. 4 million narxi yo'q. Buni ham 38 dan qo'yib beraylik. Bir joyga ketaveradi. Ana shu qo'chqorni ichida ketaveradi. Qo'chqor 5 millionlik qo'chqor. Ya, kelishtirib ayting. Jahongir aka. 5 millionlik qo'chqor. Joyiga kelsa 500 dollarga oladigan qo'chqor lekin. 3,5 ni. Yo, 3,5 bo'lmaydi, Faxriddin. Qo'rqitib yubormang odamni. 30 tasi. 30 tasi bir joyga O'zingiz ketsin. o'ting, aka, Mayli, tanga. 38 ham yo'q. 3 million 700 ming so'm. Barakasini bersin. O'rtasidan bo'lib olishsa ham shu narxdan ketaveradi. 3 million 700 ming so'mdan akalar, endi laykni bosmasangiz bo'lmaydi. Telefon qilishsa, mana bu qo'ylar. Torting aka, mana shu sovliqni. Torting oyog'ida. Lekin mana shu qo'zini 400 dollarga to'g'a olmaysiz hech qayerdan. 400 dollarga. 3 million 700 ming bunaqadan bitta ikkita emas aka, ichida serob. Aytdiku, Navval ishida, lakasani Xudo xohlasa. Tashlab beriladi. Bugun yakshanba, kelgan akalarimiz bo'lsa videoni ko'rib, telefon qilishadi. Telefon qilib kelishaversin, Xudo xolasa ishlarni bitiramiz. Qo'y sotish maqsad. To'g'risi gapda. Qo'y sotish. 37 dan ham yo'l Telefon qo'yib beramiz qilsa, aka. Dastlabkasini Samarqandgacha qilib beraman, Hop. Faxriddin. Undan u yog'iga ham bor, kelishilgan holatda bo'ldi. 37 dan telefon qilishadi, xayr sunnatiga bir narsa o'tib beradi. Barakasini bersin. Xayri sunnatiga akalar chiroyli qilib o'tib beradigan yertilari bor. Siz aka laykni bosib telefon qiling. Bu endi akalar ikkinchi partiyalarimiz. Akalar, uchinchi partiyalarimizga mana sizga aka noyob qo'zilardan 4 dona bor ekan. Lekin to'talasi ham 4 xil ekan o'zi jonivorlar. Ana ola boqding, bola boqding dedi-yu. Aka, qo'chqormi bular yo Hammasi sovg'ami? Qo'chqor, 22 bosh, bari qo'chqor. Soni akalar 22 dona aka. Mayda chuyda Egiz qo'zi hammasini emas. Torting ikkalasini oyog'idan aka. Ushlang. Mana shular. Jonivorlarni qarang, olalarni. Bunaqasidan 4 ta, Faxriddin. Vo, jonivorlar 4 dona ekan aka, 4 ta to'rtalasini ham aka Toshkentlik akalarimizga. Ishqibozlariga. Ishqibozi Toshkentda ko'p bunaqani. Xudo xolasa vodiyga ham beraveramiz uni. Ketaveradi. Telefon qilsa Ketaveradi. bo'ldi Telefon aka. qilsa bo'ldi, qo'shnimizga ham sotaveramiz. Gap yo'q. Soni akalar 22 dona, bir pachka. Aka, qo'chqor a? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor dedik, jonivar. Ey, mana shuni ham bor, dekabrgacha chiroyli qilib boqishsinda normal daromadga kirgizib qo'yadi. Akalar, bemalol telefon qiling, mana sizga qo'chqorlarni eng muhim sifat zo'r aka, sifat zo'r. Qarang, badanini o'rtacha holatda, oz bo'lsa ham, ko'p bo'lsa ham sutga to'ygan. Pulota aka bizga. Narximi? Har doimgidek. Narxini вообще arzon qo'yib beraman. Jahongir aka, yondiring. Sovliqdan ham arzon qo'yib beraymi? Nechi Bari. puldan? Bir joyga olishsin. 36 ham yo'q. 3 million 500 ming so'mdan ketaveradi. 3 million 500 mingdan mayli. Xayri sunnatiga yana kamini qilamiz, telefon qilishsin. 3 million 500 ming so'mdan akalar o'tib Lekin beradigan mayda yetib juda qo'zi bor. emas. Mana qo'ylarni ko'ring, apparatlarga ham ahamiyat bergizib qo'ying, lampochkalari. Hammasini katta-katta ekan aka. 120 lampochka bo'lib qolgan. Katta-katta. Ha, katta katta bo'lib qolgan. Jonivorlar 3 million 500 ming so'mdan telefon qiling. Chiroyli. Har doimgi gapimiz bor, o'tib bermasangiz bo'lmaydi aka. Ha, o'tmasak bo'lmaydi, ha. Uka, telefon qilsin, xudo xohlasa kamini ham qilib beramiz. Xayr sunnatiga ishni bitiramiz, uka. Barakasini bersin. Xotirjam telefon qilib aloqaga chiqishaveradi akalar. Bemalol, xudo xohlasa. Akalar, laykni bosib telefon qiling, 22 tasi bir joyga ketdi. Olalari ham ketaveradi. Telefon qilib menga shu to'rtta olani videosini tashlab ber desangiz, tashlab ham berilaveradi akalar. Haqiqiy ishqibozlari bo'lsa, mana sizga aka, ola pakkilaridan. Bu endi aka 3-partiyalarimiz aka. Albatta. Akalar, so'nggi partiyalarimizga mana sizga puli yengilidan so'rag'a akalarimiz bo'lsa, bemalol akalar tavsiya qilaveramiz. Jahongir aka, nechta? Soni 10 dona, bir пачка. 10 dona akalar, bir пачка. Hammasi qo'chqor ekan, a? 8 ta qo'chqor, 2 dona arg'achisi bor. 8 dona qo'chqorimiz bor. Bir 2 dona komplekt akalar oila. Sovlig'imiz, lampochkalari katta-katta variantidan. Janavarda qarang, badanini zo'rligini. Aka, yosh oyliqlari. Yosh oyliklari Fariddin 5 oylik atrofida. 5 oylik akalar, плюс минус atrofida. Aka, bir joyga olishsa qanchadan deymiz narxini? Narxini Fariddin Kelishtirib. bitta tushganda narigi bundan oldingi partiyadan bor. 200 ming, 200 ming, 300 ming, 300 ming emas. 500 ming so'mdan tushib beraman. Bir joyga olsam bo'ladigan narxini chiqaraman. Vodiy bo'ylab доставка si 3 million so'mdan ketaveradi. Bang! 3 million. 3 million so'mdan. Распродажа Fariddin, mayli, mana shuni bor, kambag'al bo'y qiladigan variantida. Real Xudo akalar xohlasa 3 million so'mdan ketdi 8 tasi. Telefon qilishsin. Tasi bir joyga aka. 10 tasi bir joyga ketaveradi Fariddin. 3 million so'mdan bo'lsa ketdi, onasini emsin. Barakasini bersin. Kambag'alni bo'y qiladi. Ariqni bo'yida o'zini o'zi to'yg'izadigan variantida. Xotirjam aka. Mana sizga aka puli yengilidan so'radingizmi? 10 tasi bir joyga ketaverasiz. Laykni bosib telefon qilsangiz, bundan ham puli yengillari keladi. Aka, bugungi shularmi? Bugungi oz yana bir partiya zotbob urug' yo'nalishdagi qo'chqorlarimiz bor. Ularni ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Yana qo'yimiz serab, telefon qilishaveradi. Turli tumandan bor. Xudo xohlasa ishni bitiramiz telefon qilgan odamni. Ardi endi bu yog'iga bunaqa zot yo'nalishida qidirib yurgan akalarimiz uchun zot yo'nalishdagilar. Arashallardan. Xudo xohlasa udorlari. Yemini bayovi yeb turgan ekan. Yemini mana. bayovi yeb turibdi. Xudo Soni nechi xohlasa bosh bo'lardi to'kib aka? yeydi o'zi ham jonivor. Oxiri to'la. Nechta? Soni Fardin 8 ta. 8 Hop, ta. 7 tasiga bitta narx qo'yib beraman. Hop. Hop, 7 uni bir joyga olsa, o 10 million ming dollar yo'q. Hop, Necha bo'ldi? 9,5 milliondan qilib berayin Fardin. 9 million 500 ming so'mdan olishsin. Qo'ylar bir ko'rsating. Lekin o'ta ideal, toza narsalar hammasi. 9 Jonivorlar million 500 ming yuvosh emas. so'mdagilar. Mana qorasidan tashqari. Qoradan Deb tashqari ko'rsating. aka. Ha. Oyoq Mana qo'li uzun. qo'chqorlarni ko'ring. Tish buzganmi aka? Ha, qora bilan 9 ta bo'lib ketadi-yu. Xudo xohlasa oldi tish buzdi, ha. Vo, janavarni sifatini qarang aka, uzunligini. Mana ko'ring. Buni bunday bo'ynini silab turib, Fardin 2000 dollar, 1,5 ming dollar desam ham bo'laveradi. Dengali gapda. Lekin anaqa Ha, emas. uni demaylik, xudo xohlasa. Hozir mana tumshuq. Galbanoslarni ham ko'ring. Sifatini aka. Вообще удар narsalar, Laykni bosib jonivorlar. telefon qiling, 9 Mana. million 500 ming so'mdan. Mana endi ikki tishga chiqdi mana. Endi tish yoryapti ekan. Ha, tish Boqsangiz yoryapti. 150 Xudo kilo, xohlasa. 200 kilo rekord turadi aka. Rekord turadi. Mana qo'chqorni o'zini lekin отдельно narxi beramiz. Qaysi biri aka, torting o'shani. Qani. Baquvvat ekan, lekin ha, qo'ylar ha, encha. O'yla вообще удар Bitta narsalar. kuchli aka lekin. Mana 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 sizga. Afg'on gibridi bor. Bardi. Uzunligini qarang, o'y, metr yetmaydi bunga. Ha, uzunligiga metr yetmaydi. Lekin buni o'zini отдельно olaman deydigan obunachilarimizga narxini 12,5 ming bo'lsa beramiz. Bitta o'zini, ha? Ha, o'zini отдельно olinganda buni. 12 O'zi yaxshi million pulga olingan. Xudo 500 ga xohlasa mayli. Urg'och qo'ylar bo'lsa, qo'shib zot qo'yishni yo'nalishga deyishadigan bo'lsa, yaxshi qo'chqor. Tavsiya qilaveramiz. Ishlaydi. Tish qanaqa aka, qani? Mana, bardi. Endi Ikki tishga endi hali tenglagan yo'q. Hali chiqargan yo'q akalar. Lekin metraj qo'y. Xudo xohlasa. Ovozlari bo'lsa akalar, telefon qilib aloqaga chiqinglar. Mana sizga zot yo'nalishida qo'chqorlarni haqiqiy удор lari. Telefon qilsa Qo'chqorlarni to'liq ham ma'lumot ko'ring. beriladi Bardi. aka. Ha, hamma ma'lumotni telefon qilishsin. Bir qator berib o'tamiz. Bular ham ketaveradi Mana. 9 million 500 dan. 9 million 500 ming so'mdan ketishaveradi, xudo Lekin xohlasa. sifati zo'r ekan. Beli ham haqiqiy o'ta yo'g'on. Mana Bugunga shular narigi bundan oldin 12,5 milliondan tashqari 7 ta. Hop, yana bitta gap o'tkazaylik Fardin. Hop, Ana shu 7 ta shunaqasini olishsin. Bir joyga olishsin, 9 million so'mdan ketaversin. 9 million. Pul bo'shashga. To'g'risi puldan foydalanaman men. Xalq maza qilsin, barakasini bersin. 9 million so'mdan ketaveradi akalar. Tanlab olishga holatga qarab kelishilaveradi. 9 million so'mga aka sizga salkam bekorga ketyapti, to'g'rimi aka? Ha, xudo xohlasa. Foydasini xalq qilsin, bizga pulni bo'shatsin, bo'ldi. Fardin.